بعض دوست مملکتلر مغار شده اوزبکستان آیسم برگم بلخ گفم دیرگه قویمایده گرما سیکیز گرما توقز ایل هنه برکنم شو قرشتن تنگانم یا بو حق و کوک کولگه کترم بو دوام قسن مارشال عبدالرشید دوستم بی بی سی اوزبک بلن صحبت ده سونگو وقتلرده سیز فرهنگی ishlarga ko'proq qiziqayapsiz, katta katta mahfillar o'tkazayapsiz oldingidan ko'ra. Endi bu siyosatdan ko'proq bu farhangi bo'limga bu qiziqishingizni ko'rsatishdan maqsadmi? Mana shu millatimda endi bo'sh qilgan ishlarimiz, to'kkan qonlarimiz, bergan jonlarimiz, ketgan pullarimiz hazar ketmasin shu davom deyman. Ba'da nabudu o'zim bu nima bo'lmasin. Bularni az nigoyi shu siyosiy ham parhangi ham tushuntirib ketaylik. Endi bu yo'l davom qilsin. Bu haqqi huquqi qo'lga keltiramiz. Bu davom qilsin. Bizda boshqa gaplarimiz ham bor. G'ayrimutamarkiz gaplarimiz bor. Olib qolgan olovni ko'taraman men. Intiqobi olinglar deyman, deyman. Bu 9 viloyat ham unutmayin meni. Boytarin viloyatlar ham shular. Shu o'zimiznikilar hokim bo'ladi shu yerga. Buning uchun parhangi laya aytgan men faqat salom shu pilla borligimda tiriligimda meni otimdan meni mavqifimdan meni imkoniyatimdan men shu uyimni sotaman shu yo'lga beraman kim aytsalar sizlar endi men qo'limdan kelganki shuncha bir meni mundoq orom ham qo'yib o'ltirgani yo'q umrim shu jumbishni qurganim bir 28-29 yil hani bir kun ham shu urushdan tinganim yo'q qo'ymaydi undan avval ko'ring buning uchun shunda ham avsala shu yergacha ketdim ana endi bu baqini davom beringlar nima men har nima dastak bo'lsa qilaman qo'limdan keladi qo'limdan kelmayotgani qo'limdan ko'p ishlar keladi meni shu ba'zi do'st mamlakatlarim bor shuda bu parhang sohasiga hech qaysi o'zbekistonga aytsam bir gap bular gapimni yerga qo'ymaydi yo qozog'a aytsa yo bo'lmasa turkiya aytsam ishqa mana bu katta foyda bo'ladi bu parhanglarim uchun nima ishoy parhangizga men misol sizda yigitlarni doktora uchun yuboray borib o'qib adabiyot o'zbaki bu gaplarni yaxshi o'rganib u yerda qonun asosi tag'ir tabdil bo'ladi endi aytmasinki bu o'zbaklarni ma'lumi yo'q gapi yo'q bu bir izofa gap rasmi bo'lishi tili deb bundaq xatarlar ham damimizda bor bundan foydalanay deyman men bu ishlarni bir gap bilan qilib ketaman yo shular bir masrabi oyiga shularga bir $5,000 masrabi bo'lsa u kiradi u birlik shularni meni bir haftalik masorif ish xarji gapim bo'lmaydi nima qilmayin men uni men qilolaman uni yo nechtaa kitobini ko'tarib uni chopi uni chop qilish uchun puli yo'q bu nima narsa bu shundoq nima bo'lsa parhanglar jam bo'lsa o'sha men shuni beraman misol bir top o'zlari qilib ketaversa men uni
kitobi yetishalamanmi? Men buni shopxona falon muncha bo'ladi, uncha bo'ladi, bular. Bu sarovlar ham xafa bo'ladi menga nima qilmadim. Qolishi baxshi olib qidg'inamga odib beraman. Shu bunyod tomondan shu sayshar qilib ketibdi men. Boshqa gapim bor, demam bor. Ana shu bunyodga bersa, ash qiladi hammasini. Men himoya qilaman, dastak qilaman. Bu farhangi eshitiman qilmasak, ogohlik bermasak, yana ham 200 ming lashkar tarqalib ketdi. Shu o'z ideologiya fikrimga barobar odamlarni tarbiya qilib, shunday qilib ketavermasam, bu boshqa fikrga odamlar ketdi. Meni oldimdan alayma tavtiya qildi, dasisa qildi, rahbar bo'laman degan. Keyin ketganim hali yana boshqa yo'l topmadilar. Tabliqot qildi. Boshqa maktablarga o'qigan edi. Guzashtalar. Necha keladi jumbishga? Bir ma'un shorvonlik uchun jumbishdan qaytib ketadi. Yo bir oddiy gap uchun jumbishdan qaytib. Yo bir mutar olami yo degan olaman. Dara qo'qibdi o'ltiray biradi. Endi bo'lsan nima deyman yigitlar? Undoq shakin odamlar deyman. Yigitlarim deyman. Bularni keltirib olinglar qaptallarga. Bo'lsin. Endi kina kiribsin, endi jilov, jilov bermanglar, jilov. O'g'ling, o'g'lingni nima qilib qo'ysan, pomli deb. O'g'limdan boshqani kirda yig'ilmaydi, u tumshiqda bundoq qilib ular. U hamma ketadi sora bu to'dalar. Jam mayus bo'ladi, diga bo'ladi. Xo'p, uni dard qilmaydi.